Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Muhterem azizler, Allah Hak Subhanehu ve Teala'ya bir adet şükranelerimiz bulsun ki, bana Ramazan ayı ham sağ aman yetip geldi. Muhterem azizler, Ramazan münasebeti bilen bizge dini idarege mahsus rakamlarge kiliyatken bazı roze torusdaki savallarge cevap verip bu işlik hareket kılamız. Ramazanda saharlikde uxlab kalgen adam nima kıladı? Köpçelik siz şu savallı berildi. Saharlikde uxlab kaldik nima kılamız deydi. Ramazonda saharlikda uxlab qolgan odam uyg'ongach oz bo'lsa ham biror narsani yeb ichib ro'zani niyat qilaman desa, niyat ham o'sha kun tutadigan ro'zasi ham to'g'ri bo'lmaydi. Chunki vaqt chiqqan endi narsa yeb bo'lmaydi. Ramazon oyida saharlikka uxlab qolgan odam uyqudan turgach ro'zani buzadigan ishni, ya'ni yeb ichish va boshqa ishlarni qilmagan bo'lsa, shu kunga ro'zani tutishini niyat qilib bunda niyatni toki quyosh chiqquncha niyat qilish mumkin bo'ladi. Niyatini qilib ro'zani tutib ketaveradi. Ya'ni ertalab uyg'onsiz, quyosh chiqib ertalab saharlik vaqti o'tib qoldi. Saharligi qila olmayapman, hozir bir piyola suv bilan bo'lsa ham bekitib olay deydi. Bu noto'g'ri. Ko'pchilikda shu gap bor. Unday qilmaymizda, yaxshisi o'rnimizdan turib, niyatni qilib ro'za tutdim saharlikdan erta bomdoddan to shom vaqtigacha deb niyat qilib ketaveramiz. Agar bir narsa yeb qo'ysak, unda roza tutmagan bo'lib qolamiz, niyatimiz to'g'ri bo'lmaydi. Agar rozador kishi biror narsani unutib yesa yoki ichsa rozasi ochilmaydi. Ya'ni biror bir narsani yeb qo'ydi, rozadorligi esdan chiqqan. Agarki ammo bir narsani og'ziga solib chaynayotgan mahalda rozaligi esiga kelib ketsa, yutsa ochiladi. Uni chiqarib yuborish kerak. Darhol tupurib yuborish kerak. Ammo unutib, har qancha ovqat yetdi, esdan chiqib qoldi, suv ichdi, boshqa qildi, ro'zadorlik umuman esida yo'q. Ana bu holatda ro'zasi inshaalloh ochilmaydi. Yana savollar tushadi, ro'zador holatda atir sepsa bo'ladimi, mushka ambar sepsa bo'ladimi va hokazolar. Ro'zador mushk, atir va boshqa xushbo'yliklarni hidlash bilan ro'zasi ochilmaydi. Bir narsani hidlash bilan ro'zasi ochilmaydi. Bu holatlarda demak o'zi aslida Ramazonda juda ham haligi huzur qiladigan narsalardan o'zini saqlashlikka harakat qilishimiz kerak, lekin bu holatlarda roza ochilmaydi. Rozador odam misvak ishlatsa bo'ladimi degan savollar tushar ekan, roza holatda misvak ishlatishi mumkin, lekin misvak ishlatganda milklar qonasa yoki og'ziga suv to'plansa yutib yuborib bo'lmaydi. Va iloji borchi mana shu misvakni kunda birinchi kunda qilsin degan ba'zi kitoblarda. Chunki o'sha peshindan keyin ro'zadorda og'zidan bir hid chiqa boshlaydi. Mana shu hid hamma mushka ambardan ko'ra Allohga yoqimliroq degan hadisni aytadilar payg'ambarimiz alayhisalom. Shu nuqtai nazardan buni oldinroq qilsa bo'ladi. Ro'zador tahlil uchun yoki birovga qon berish uchun qon oldirishi mumkinmi? Agar qon oldirish ro'zadorni xolsizlantirib qo'yadigan bo'lsa, bu ishni qilish makruh bo'ladi. Agar bunday bo'lmasa, qon oldirish bilan yoki qon analiz topshirishlik bilan ro'zasi ochilmaydi. Lekin bunday ishlarni yaxshisi og'izda ochgandan keyingi qoldirgan ma'qul. Ammo qon topshirishlik aslida ro'zani ochmaydi. Qasdan qayt qilmasa roza ochilmaydi. Qasdan qayt qilmasa, ya'ni o'zi qo'lini tiqib majbur qilib qayt qilsa roza ochiladi. Lekin o'zi qayt, o'zi g'alaba qilib chiqib ketsa roza ochilmaydi. O'zini o'zi qayt qildirsa, og'zini to'la bo'lsa roza ochiladi. Agar to'la bo'lmasa ochilmaydi. Bu tomoni ham bor. Agar qasdan qayt qilganda rozasi qaytdi, og'zini to'la bo'ldirib qayt qiladigan bo'lsa ochiladi. Tom og'ziga kelib, so'ng beixtiyor qaytib ketib bo'lsa ham roza ochilmaydi. Mana xalqumga kelib qaytib ketib qolish bo'ladi ba'zida. Mana shunda ham roza ochilmaydi. Sigaret chekish, nos, tamaki moddalarini iste'mol qilish rozani ochadi azizlar. Ochiladi chunki
Al-Fiqhul İslamiyye ve Adillatuhu kitabıda, Raddül Muhtar kitabıda çilem, siyaret gibi maddelerini çekiş, hatta kefaretini vacip kıladı deyip aytgan ekan Raddül Muhtar'da. Şunun için rozador sigaret çekişten, nos çekişten özünü saklaş gerek. Rozador biror narsani tatib ko'rsa bo'ladi. Masalan, ayollar ba'zan ovqatning tuzini tatib ko'rishga to'g'ri keladi. Lekin mana shuni tatib ko'rsa bo'ladi, lekin makruh bo'ladi. Roza ochilmaydi, ammo makruh, ya'ni durust emas. Lekin tatib ko'rgan narsasini yutib yubormasdan og'zidan chiqarib yuborishi darkor, aks holda rozasi ochilib qoladi. Agar yutib yuborsa, unda roza ochilib qoladi. Rozador kishi tishlarini tozalashda tish pastalaridan foydalanishi bo'ladimi degan savol ham juda ko'p ekan. Rozador tish pastalaridan foydalanishligi bo'ladi, lekin makruh sanaladi. Agar pastadan hosil bo'lgan ko'piklarni yutib yuborsa, rozasi ochilib ketadi. Chunki pasta bilan tish tozalash biror narsani tatib ko'rishga o'xshaydi. Agar tatiganda ta'mi keladi, lekin ichiga yutmasa roza ochilmaydi, ammo makruh. Agar bir kishi uxlab turib yosh yigit uyg'onsa ixtilom bo'lib qolsa nima qiladi degan savol bor rozada. Bunda roza buzilmaydi. Chunki u o'z ixtiyor bilan bo'lmagan, bunaqa holatda turib g'uslini qilib rozasini davom ettiradi. Ayol kishi roza tutayotgan paytda oy ko'rib qolsa yoki nifos qoni kelib qolsa rozasi ochilib ketadi va qazosini tutib berishi zimmasiga lozim bo'ladi. Bu savol ham juda ham ko'p. Ayollar rozani to'liq tutish maqsadida dori iste'mol qilib, odatini, ya'ni qon ko'rish odatini kechiktirishligi mumkinmi deganda ulamolar joiz debdilar. Agar shunaqa qilsa joiz. Odatga qol kelmaguncha ayol kishi pok sanaladi va roza tutish lozim bo'ladi. Qonni to'xtatib turish turmaslik borasida shar'an qaytariq yo'q. Bu ish ayol kishini sog'ligiga zarar qilmasa joiz. Zarar qilsa bo'lmaydi. Endi hozir shunaqa dorilar chiqib ketgan, gormon dorilar siklni o'zgartirib yuborishi mumkin. Agar ammo bu zarar bo'lsa buni qilmaslik kerak. Lekin qilsa joiz debdilar. Yonbosh, ya'ni teri ostiga yoki yonboshiga ukol olish bilan roza ochiladimi degan gap ham bor. Hozir ko'p shu savollar ham tug'ilyapti. Ukol olishlik. Ukollar bilasizlar, yonboshga olinadi, teri ostiga olinadi, tomirga olinadi. Mana shunga ulamolarning fikrlari bor ekan. Aytadilarki, yonbosh yoki teri ostiga ozuqa va quvvat bermaydigan ukol olish bilan roza buzilmasligi ulamolar yakdil fikr bildirganlar. Demak, o'sha yonboshiga ham teri ostiga ukol olsa roza ochilmaydi. Ulamolar keyingi asr ulamolari hammasi yakdil fikr bildirgan. Agarki o'sha qilayotgan ukoli ozuqa va quvvat olish maqsadida bo'lmasa. Fatovai Hindiya kitobida shunday deyiladi. Terini orasidan ichkariga yog' kabi narsalarni kirishi rozani ochmaydi. Odatiy yo'llardan boshqa joylardan terini orasiga narsa kirishi, masalan, ilon chaqib olishi, sovuq suvda g'usl qilish natijasida ilon terisidan ichkariga suv o'tishi rozani ochmasligiga barcha ulamolar ittifoq qilganlar. Mana shundan olishib, qiyoslab ukolda roza ochmaydi deb aytayaptilar. Teri ostiga e'tibor qilasizlar. Teri ostiga va yonboshga. Ulamolarning ko'pchiligi tomirdan olingan ukol rozani buzadi deb bayon qilganlar. Buzmaydi deganlari ham bor, lekin ko'pchiligi tomirdan ukol olsa roza ochiladi deydi. Ammo teri ostidan olsa ochilmaydi. Yana Ramazonda ko'p so'raladigan savollardan biri rozada ko'ziga dori tomizsa bo'ladi. Ko'zga dori tomizilsa rozani ochmaydi. Fatovai Hindiya kitobida bergan ekan. Zamonaviy tibbiyot ko'zdan dimoqqa yo'l borligini isbotlagan. Shuning uchun bu ishni ehtiyotdan iftordan keyin qoldirgan ma'qul. Bu haqiqatda odam anatomiyasini bilgan odam yaxshi biladi, chunki ko'zga dori quyganda o'sha ko'zdagi kanal orqali dimoqqa o'tishi xavfi bor. Shuning uchun yaxshisi buni iftordan keyinga qoldirgan ma'qul. Sepiladigan yoki til ostiga qo'yiladigan dori o'zi yoki og'iz suvi bilan aralashib ichga ketadigan bo'lsa roza ochiladi. Dorini til tagiga tashlab oldi, masalan, nitroglitseringa o'xshagan.
haligi aralashib dori ko'pi bilan birga ketib qolsa ro'za ochiladi. Ammo ichga ketmaydigan faqat og'zida qoladigan bo'lsa o'sha yerda yo'qolib, ichga yutilmasdan faqat uni ta'mini sezib bu sababda yurak tinchlanadigan bo'lsa unda ro'za ochilmaydi. Yoki bo'lsa maxsus asbob og'ziga sepadigan pulverizator bilan og'ziga sovuq havo yuboradigan bo'lsa ham ro'za ochilmaydi. Havoni o'zini yuborsa. Ba'zi odamlarda nafas qishish kasalligi bo'ladi. Shunda ham maxsus dorilar vositadan foydalanishni savollarni beryapti. Nafas qishishi va boshqa kasalliklarda ishlatiladigan aerozollar, aerozol dorilar. Agar u gaz ko'rinishida bo'lsa, ro'zani ochmaydi. Ya'ni bir narsa chiqmaydi, chiqadi. Agar u sepkanda suyuq dori ko'rinishida bo'lsa, sepkanda suyuqlik tomoqdan ichiga o'tib ketsa, ro'zasi ochiladi. Lekin gaz ko'rinishida bo'lsa, ochilmaydi. Turli surtma dorilar va shu kabi vositalarni badanga surtish ham ro'zani ochmaydi. Badaningizga dori surtasangiz, bir narsa qilsangiz, bu ham ro'zani ochmaydi. Shariatimiz ikki toifa kishilarni ro'za tutmasliklariga ruxsat berib, o'rniga Ramazondan har bir kim uchun fidya berishga buyurgan. Bu ham hozirgi kunda keng tarqalyapti, shuning uchun biz bugun birinchi kundan bu savollarga javob berib qo'yapmiz sizlar. Har xil joydan javob izlamang degan ma'noda berilyapti. Ya'ni kimlarga ro'za tutmasdan fidya bersa bo'ladi? Birinchisi, qariligi sabab umuman ro'za tutishga yaramaydigan. Ya'ni shayxi foni deymiz. Qari odam kundan kunga zaiflashib boraveradi. Ro'zani tutib berishlikka keyin imkoniyati yo'q. Mana shu odam fidya bersa bo'ladi. Xo'p, surunkali kasal bo'lib, odatda tuzalishga umidi bo'lmagan, ro'za tutish ularning salomatligiga jiddiy zarar yetkazishi mumkin bo'lgan bemorlar ham ro'zasini o'rniga fidya beradi. Surunkali, masalan, osha shunaqa kasallar borki, tuzalishiga umid yo'q. Doimiy osha xronik kasali bor. Lekin kim kasal bo'lsa-la fidya berib ketavermaydi. U odam tuzalishiga umidi bor bo'lsa, inshaalloh tuzalib, qazosini tutib beradi. Surunkali kasalda tuzalishiga umidi yo'q bo'lgan kasallar bo'lsa, mayli, ular fidyasini beradi. Ro'zani qasddan buzish, azizlar, aslo mumkin emas. Ro'zani aslo qasddan buzish mumkin emas. Bu juda katta gunoh hisoblanadi. Ro'zador kishi kunduz kuni qasddan ayoliga yaqinlik qilishligi mumkin emas. Insonga ozuqa bo'ladigan narsalarni yesa va itsa yoki dori bo'ladigan narsalarni yesa va itsa kafarat vojib bo'ladi. Yuqoridagi holatlarda inson yo'qotilgan o'sha kun uchun bir kun qazo tutib beradi va qasddan qilganlik jazosiga yana 2 oy uzilishsiz ro'za tutishi va 60 miskinni to'ydirishi kerak bo'ladi. Bitta qilgan ro'zasini qasddan ochgani uchun ham bir kun qazosini tutib beradi. Yana 2 oy uzilishsiz uni jarimasi uchun ro'za tutadi. 60 ta miskinni to'ydirishi lozim bo'ladi. Shuning uchun bundan ehtiyotini qilish kerak. Yo uni yo buni qilaman deb o'zicha ro'zani ochib yorib qasdan agar qodir bo'lsa men qilaveraman deb ham bo'lmaydi. Bu gunoh bo'ladi. Iftorlikni qanday holatda qilishlik kerak? Dinimizda iftorlikni tezlashtirishlikka targ'ib qilingan. Og'iz ochishni qasdan shom namozidan keyinga surish mumkin emas. Atayilatdan surib bo'lmaydi. Iloji boricha o'sha o'z vaqtida ochishlikka harakat qilishlik kerak. Iftorni tezlatish afzal va quyosh botishi bilan namozdan oldin, shomdan oldin og'izni ochib olishlik kerak. Mana bu narsa azizlar ko'p bugunlik kunda so'ralayotgan masalalar edi. Inshaalloh qo'limizdan kelganicha javob berdik. Bu javoblar O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati bilan kelishgan holda bizlarni mana shu ulamolarimizni fikrlarimiz yakdillik bilan butun xalqimizga yetkazishlikka harakat qilindi. Alloh taolo barchalarimizni ro'zalarimizni o'zi qabul qilsin. Ramazon oyida qilayotgan duolaringiz qabul bo'lsin. Yana bir karra siz azizlarni muborak Ramazon oyi bilan tabriklab qolamiz. Alloh haqqazza va jalla yurtimizdan mana bu kasallik balolarini o'zi bartaraf qilsin. Dehqonlarimiz dehqonchiliklariga qattiq berilish turibdi. Alloh taolo dehqonchiliklariga fayz barakot bersin.
Boy badavlat kişilerimiz, yurtboshimizni olg'a surgan shiyoriga yelkadosh bo'lib, hammamiz vijdonimiz bilan, iymonimiz bilan bugun sahovat va ko'mak, umumxalq harakati degan shior ostida harakat qilyapmiz. Alloh qilgan ihsonlarimizni qabul qilsin. Ihson beruvchi qilsin. Dunyosini tarqatuvchi sahiy boylardan qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.